Salom do'stlar, Norbek Official kanalimga xush kelibsiz. Kanalimda yangi bo'lsangiz, tezda kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Albatta, hoziroq videoga like bosib qo'ying. Sizlar bilan bugungi videoligimizda Android telefonda dasturlashni o'rganamiz. Buning uchun bizdan biror dasturlash tilini bilish kerak bo'lmaydi. O'z shaxsiy dasturimizni programma orqali yaratamiz. Unda ko'p vaqtingizni olmagan holda introdan so'ng videomizni davom ettiramiz. Birinchi bizga SketchVery dasturi kerak bo'ladi. Uni Play Market'ga kirib bemalol yuklab olishingiz mumkin. SketchVery deb yozsangiz chiqadi. Men uni Play Market'dagi versiyasini yuklab olganman. Shuning uchun uni ochish qilaman. Agarda sizga SketchVery'ning boshqa versiyalari qiziq bo'lsa, uni Telegram'dagi botimizdan yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Albatta, bu yerda SketchVery'ning barcha versiyalari mavjud. Yangilangan versiyalari. Albatta, qiziq bo'lsa, silkasi video ostida bo'ladi. Xullas, o'rnatib yuklab olgan SketchVery'ga kiramiz va burchakdagi plus tugmasini bir marta ezish orqali yangi loyiha yaratib olamiz. Bu yerga dasturimizning nomini kiritamiz. Dasturimizning nomi. Bu yerga men kanalimning nomini yozaman. Va chap burchakda turgan Android rasmini ezish orqali galereyani tanlaymiz. Va chiqqandan ham galereyamizni tanlaymiz. Va dasturimizga kerakli rasmni tanlaymiz. Va ko'rib turganingizdek tanlagan rasmimiz menyuda chiqdi. Albatta, sozlama belgisini bir marta ezish orqali dasturimizning bu yerda ranglari, ichki bo'limidagi ranglari. Bu yerda esa dasturning nomi, bu ham faqat paket nom deyiladi. Bu yerga xohlagan nomingizni yozishingiz mumkin. Mening birinchi dasturim deb yozishingiz mumkin siz. Albatta, orasida nuqtalar bo'lishi majbur. Bu yerga esa men o'z kanalimni yozaman. Mana endi bu yerga esa project name, loyihaning nomini yozamiz. Buni ahamiyati yo'q, bu yerga qanday yozishingizni. Bu yerga ham men o'z kanalimni nomini yozaman. Va bu yerda personal esangiz, bu yerda dasturimizning versiyasini tanlashimiz mumkin bo'ladi. Versiyada 6 gacha versiya tanlashimiz mumkin. Qolgan smartfonlarda ham o'qishi uchun versiyasini biroz pastroq qilib qo'yganingiz ma'qul. Va burchakdagi create app tugmasi orqali loyihani ochib olamiz. Va bu yerda esa dasturimizning ko'rinish sozlamalarini o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Widgetsdagi barcha elementlar ko'rinish sozlamalari uchun. Bu esa event bo'limiga o'tib, bu yerda dasturimizning ichki sozlamalarini sozlashimiz mumkin bo'ladi. Komponent bo'limi ham dasturimizning ichki sozlamalarini sozlash uchun kerak bo'ladi. Bu yerda esa dasturimizga yuklab bo'ladigan narsalar, masalan, image, rasm. Mana bu yerdagi yuklama belgisini bir marta ezish orqali SketchVery'ning o'zidagi rasmlar bor. Bu yerda dasturga kerakli barcha ikonlar mavjud. Kerakli rasmlarni shu yerdan axtarib ham topishingiz mumkin. Bu yerda esa 3 xil rangda berilgan va plus ikonini bosib Add image'ni bosamiz va gallery'ni tanlaymiz. Va mana bu yerdan esa PUBG Mobile o'yinining rasmi bor. Ustiga bir marta ezamiz va nomni o'chiramiz. Unutmang do'stlar, bu yerga faqat boshi kichik so'z bilan boshlanadigan so'z yozishimiz mumkin.
joyini bo'sh ham tashlab ketish bo'lmaydi. Pastki tayoqcha bilan orani yopib ketamiz. Sizlarga hozir eng kerakli bo'ladigan ishni ko'rsatdim. Dasturimizga albatta qo'shimcha rasmlar yuklaymiz. Bu yerda esa sound va TTT font yuklashimiz mumkin bo'ladi. Onkrate bu yerda ham dasturimizga ichki sozlamalarga kiradi. Bu yerda esa qo'shimcha oyna ochishimiz mumkin. Albatta, xohlagan dasturimiz bitta oynadan iborat bo'lmaydi. Status bar bu tepadagi zaryadka miqdori, tolbar bu aktion bar o'rtada turadigan, o'rtada emas, tepada. Driver bu yon oyna, fab ikon esa plus ikoni ko'rtirganingizdek chiqqan ikon hisoblanadi. Bularni hammasini o'chiramiz va mana bu yerda turgan portrait deb nomlangan bu dasturning oynasi vertikal gorizontal turishi. Bu yerda oyna telefonda yotqizilgan va bu esa avtoporot xohlagan tomonga bo'ladigan oyna. Bu esa klaviatura. Buni hidden qilib qo'ysak, klaviaturani yashirishimiz mumkin bo'ladi. Va bu yerga ham kichkina harflarda nom yozib chiqishimiz kerak. Birda ham joyni bo'sh tashlab ketish mumkin emas. Pastki tayoqchadan foydalanamiz va identity tanlaymiz. Tanlagan oynamiz ochildi. Albatta, dasturimizga qo'shimcha yon driver oyna ham ochib olsak bo'ladi. Driverni yoqib qo'yamiz. Tolbar bilan baravar yonadi. Yon oynada esa custom wave degan yozuvga bir marta ezamiz. Mana bu yerga endi bu yerdan esa o'sha yon oynamizni ko'rinish sozlamalarini sozlashimiz mumkin bo'ladi. Albatta, bunda ham ichki sozlamalar mavjud. Pastdagi esa round tugmasi orqali dasturimizni o'rnatib olishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda esa savollar beriladi. Sketchrate'ga oid X 0 ni bosib, savolga to'g'ri noto'g'ri javob berib olganingizni bilishingiz mumkin bo'ladi. Building apke qolmoqda. Mana nomimiz yozganimizdek, rasm ham xuddi galereyadan talaganimizdek bu yerda turibdi. Albatta, keyingi videoroliklarimizda siz bilan dasturimizning ichki sozlamalarini o'rganamiz, ochish qilamiz va dasturimizning nomi turibdi ko'rgan bo'lsangiz va yon oyna hech qanday ko'rinish sozlamalari berilmagan. Kechiray bo'yicha qiziq videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Albatta, sizlardan iltimos, videoga like bosib qo'llab yuborishingizni xohlar edim. Sizlar bilan xayrlashmayman do'stlar. Keyingi videolarimda ko'rishguncha deb qolaman. Bye.